Amerikalik tadbirkor, milliarder, ixtirochi Elon Musk 2018-yilda shunday xabarni e'lon qilgan edi. Yaqin yillarda butun yer sayyorasida bepul internet o'rnataman deb. Va mana shu texnologiyani u 5G tarmog'i orqali amalga oshirmoqchi. Chunki fazoga 60 mingta sunniy yo'ldosh yuborgandan keyin mana shu jarayon bemalol amalga oshirilsa bo'ladi. Hozirgi kunda Elon Musk 60 ta mana shunday sunniy yo'ldoshni fazoga yuborgan. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Amerika Qo'shma Shtatlarining Maryland shtati Frederick shahriga xush kelibsizlar. Bugungi videorolik orqali biz 5G sistemasini tarixi, qolaversa uni yaxshi va yomon tomonlarini birgalikda ko'rib chiqamiz. Va ushbu mavzuni biz o'zimizni millatdoshimiz Qirg'izistonlik, lekin asli millati o'zbek Sirojiddin Turdiyev orqali bilib olamiz. O'z vaqtida Sirojiddin Amerikaga 2012-yilda kelgan paytda juda bir qiziqarli ishlar bilan shug'ullanardi va hozirgi paytda 5G, 4G texnologiyalar bo'yicha o'z kompaniyasiga ega. Uning rasmiy daromadi har yili o'rtacha 500,000 dollarni tashkil qiladi. Kelinglar, hozirda qahramonimiz bilan tanishamiz va mana shunda 50 metrlik tepaliklarda bugungi uchrashuvni o'tkazamiz. Demak, videoni tomosha qilishni boshlaymiz. Sirojiddin aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Otabek, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat, Xudoga shukr. Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling. Men o'zi Maryland shtatini juda ham yaxshi ko'raman. Bu yerda bir Baltimore degan shaharcha bor. U yerda ko'plab bizning vatandoshlarimiz istiqomat qilishadi va eng asosiysi, u yerda men eng yaxshi ko'rgan amerikalik yozuvchi Edgar Allan Poe tug'ilgan edi. Lekin Maryland shtatidagi mana shu Frederick shahrida men birinchi marotabaman. Taklif uchun katta rahmat. Xush kelibsizlar. Rahmat. Birinchi savolim shundan iboratki, siz 2012-yilda shu yerga Amerika Qo'shma Shtatlariga ko'chib kelgansiz va o'sha paytda siz bizni ko'plab vatandoshlar yoki chorli kampir qarashadi, yoki taksiga borib ishlashadi, yoki katta yuk mashinalarini borib haydashadi. Siz esa bunday kasblarga bormagan holda aynan tomlarni ta'mirlash bilan shug'ullangansiz. To'g'rimi? To'g'ri. Va bu kasb o'zi yomon kasb emas, ayniqsa Amerikada va o'sha paytda adashmasam oyiga o'rtacha 5000 dollar oylik olardingiz, to'g'rimi? Ha, taxminan shunday edi. Lekin shunga qaramasdan sizga mana shu ishni taklif qilishganda, ya'ni u paytda 3G, demak, avlodi tugab 4G paydo bo'layotgan edi. Sizga shu ishni, juda xavfli ishni taklif qilishganda, bu oyligi sal kamroq edi, lekin siz baribir rozilik bergandingiz. Savol, nima uchun? Birinchidan yangilik bo'lgan bu ish.
umuman bizni Nordist Amerikani Nordist tomonida yangilik bo'lgan, faqat nafaqat o'zbek balki rus zabon odamlar, o'z odamlar, boshqa oldingi Sovetskiy Soyuzdan kelgan odamlar uchun bu yangilik bo'lgan. Birinchidan o'tib boshlaganmiz, ikkinchidan texnologiyalarni yaxshi ko'rishim. Boshida kelib bir kuni ikki kun ko'rganmiz ishni. Undan keyin yoqib qolgan, yoqtirib qolganman. Juda ham texnologiya постоянный har doim update, yangiliklar. Bizda oldingi maktab paytida ham o'qiganimda ham o'sha kompyuter, shu narsalarga juda qiziqardim. Bu yerda texnologiya bor, balandlikni yaxshi ko'raman. Ko'ryapsiz qanaqa manzaralar TV-ga chiqqaningizda ochiladi. Shu narsalar yoqib qolganda xullas kirishganmiz, mahkam shu ishda ishlaymiz. Ya'ni oyligi pastroq bo'lishiga qaramasdan siz rozi bo'lgansiz, to'g'rimi? Rozi bo'lganman. Oyligi past bo'lgani bilan kelajagi bor edi. Ha. Ushbu kasbning kelajagi haqiqatan ham porloq bo'lgan, chunki kelajakda Sirojnika ushbu soha bo'yicha o'z kompaniyalarini ochgan va ushbu kompaniyaning 1 yillik daromadi o'rtacha 500,000 dollarni tashkil qiladi. Bugungi syomkani biz bir necha marotaba qoldirdik. Sababi bu ob-havo. Men o'yladim, faqat syomka qolib ketdi desam, ish ham qolib ketgan ekan. Ya'ni sizning ish faoliyatingiz to'liqdan to'liq ob-havoga qarashli ekan. Bizni suhbatimizni ko'rayotgan vatandoshlarimiz hozirda sizning kasbingizni sevib qolishlari mumkin, chunki bu yaxshi daromad keltiradi. Lekin har bir kasbning og'ir va qiyinchilik joylari bor. O'sha qiyinchiliklardan biri bu ob-havo. To'g'rimi? Yana qanaqa qiyinchiliklar bor ushbu kasbda? Qiyinchilik, asosiy qiyinchilik, asosiy xatar balandlik bo'lgani uchun xatar bor har doim. Necha metr eng tepa chiqqan joyingiz bo'lgan? 700 metr. 700 metr. Ha. Uchinchi minusni hisoblaydigan bo'lsak, uyda kam bo'lishlik. Uyda juda ham kam bo'lamiz, pastda har doim shu safarda. Oila, bola chaqani kam ko'ramiz. Yana bir minusi desa ham bo'ladi bu ishimizni. Yana bir minusi qandaydir ma'noda byurokratiya. Bizga xalaqit qiladi, byurokratiya bu yerda ham bor. Ya'ni byurokratiya aytaylik, misol uchun men bu sumka, oddiy sumka shu tevalikdan tushib ketadigan bo'lsa, butun ishni to'xtatadi. Albatta, biron bir ko'rgandan keyin butun ishni to'xtatadi, nafaqat bizda. Bugun atrofdagi hamma ishlayotgan odamlarni to'xtatadi va bizga qo'shimcha trening o'tkaziladi. Qaytib shu sumka tushib ketmasligi uchun. Bu sumka boshqa joyda ham tushib ketishi mumkin. O'shanda ham biz bog'langanmiz, bizning ishimiz ham to'xtaydi. Tushunarli, demak, ingliz maqoli bor, it's better safe than sorry. To'g'ri aytasiz. Bu xavfsizlik birinchi o'rinda turadi bizning ishda. Rahmat. 1984-yilda nafaqatgina men tug'ilgandim, balki butun dunyoda 1G tarmog'i paydo bo'lgan. Aynan mana shu tarmoq bizga bemalol telefonda simsiz tarzda gaplashishga imkoniyatni bergan edi. Keyinchalik 1991-yilda 2G paydo bo'lgandan keyin ushbu tarmoq bizga SMS va MMS'larni yuborishni o'rgatgan edi. 2000-yillarning boshida 3G paydo bo'lganda bizning telefonlarimizda internet paydo bo'ldi. 2010-yillarning boshida 4G tarmog'i paydo bo'lgach, ushbu internetni tezligi zo'r bo'lib ketgan va biz soatlab onlayn tarzida kinolarni ko'rish va qolaversa video orqali qo'ng'iroqlarni ham bemalol amalga oshirar edik. Xo'sh, 5G tarmog'i bizga nimani berishi mumkin? Marhamat. 5G tarmog'i yana ham tezroq internet bo'ladi. 20 gigabit. Bu juda katta tezlik. Bu tarmoq orqali, 5G texnologiyasi orqali xavfsizlik, mashinalarni haydashda xavfsizlik darajasi oshadi. Onlayn meditsina kuchlashadi. Aytaylik,
kuchli doktorlar Amerika ili Rossiya ili İsrail, Avrupa'da turup Özbekistan'daki bemorni operatsiya qilishi mumkin distansionni. Shu darajalarga undan tashqari biz hali bilmagan, o'rganmagan imkoniyatlarni ochadi bizga. Oldinda erishish qiyin bo'lgan darajalarga 5G orqali yetishimiz mumkin. Tezlashadi. Sirojdek, mana tug'ilgan kunim 5-sentyabr kuni. Bugun emas, lekin shunga qaramasdan menga ajoyib bir sovg'a berdingiz ertalabdan. Mana shunda eksklyuziv krossovkalar. Katta rahmat. Adashmasam, rahmat. Adashmasam, bunday maxsus krossovkalarsiz biz bunday tepaliklarga chiqa olmaymiz. Xo'sh, bu krossovkani oddiy krossovkalardan eng asosiy farqi nimada? Eng asosiy farqi yana qaytib aytaman, bu xavfsizlik. Xavfsizlik uchun uchida temiri bor, maxsus temir o'rnatilgan bu krossovkalarda. Oyog'ingizni urvasiz yoki biror nima tushib ketsa, sizga shikast yetmasligi uchun qilingan. Demak, men hozir sizni ya'ni o'zimni krossovkamga hozir bolta bilan ursam hech qanaqa og'riq bo'lmaydi? Ha, yo'q. Tekshirib ko'rsam maylimi? Mayli, bemalol. Kechirasiz. Baribir bir xil krossovka kiyganmiz, to'g'rimi? Birinchi bo'lib sizni krossovkangizni tekshirsam maylimi? Mayli. Og'rimadimi? Yo'q. Har ehtimolga qarshi yana bir marta. Balki yana bir marta. Ha, haqiqatan ham temir o'rnatilgan ekan va og'rig'ini sezmas ekanmiz. Demak, o'zimda bilasizmi, Sirojnikka men sizga ishondim. Tekshirmasam maylimi? Bugun biz 5G tarmog'ini eng yaxshi tomonlarini, afzallik tomonlarini ko'rib chiqdik. Lekin yaqinda Hindiston texnologiya universitetini professori Garish Kumarni maqolasini o'qib qoldim. U shunday deb yozdi. Hozirgi 5G tarmog'iga ruxsat berayotgan olimlarni keyinchalik biz hech qanaqa javobgarlikka torta olmaymiz. Chunki 5G tarmog'ini yomon tomonlari va odamzod uchun eng asosiy minuslari taxminan 20-30 yilda chiqib keladi. U paytda esa hozirgi olimlar yoki pensiyada bo'ladi yoki boshqa dunyoda. Nima deb o'ylaysiz? 5G tarmog'ini eng asosiy yomon tomonlari nimadan iborat? Sizning shaxsiy fikringizga qaraganda. Mening shaxsiy fikrim, men bilgan bilimlarga asoslanib aytishim mumkin. Mani shaxsiy fikrim, hech qanday ziyoni yo'q. Faqat oddiyki texnologiyani rivojlanishi o'tib ketadi. Demak, bu ko'proq odamlarni bilmasligidan bo'lgan qanaqadir bir qo'rquv bo'lsa kerak. Chunki eng birinchi poyezd ixtiro qilinganda, o'sha poyezd to'g'risida ommaviy axborot vositalarida, ya'ni gazetalarda shunday yozishgandi. Bu poyezd emas. Bu do'zoxdan bizga kelgan iblisni o'yinchog'i deb aytishgan edi. Balkim xuddi shunga o'xshab biz o'sha texnologiyani rivojlanganidan ba'zi birlarimiz yetarli bilimlar bo'lmaganligi, tushunchamiz yetarlicha bo'lmaganligigami, balkim shuni sababidan qanaqadir bir shubhalanishlar paydo bo'lsa kerak. To'g'rimi? To'g'ri, xuddi shunga o'xshagan oddiy iPhone ni misol qilib olsangiz, iPhone da birinchi отпечатка пальца бармоғизни олишни чиқарганда бутун дунё гапирган мана энди бизни отпечатқларимизни давлат йиғиб бошлади деб. Бу ҳозир қани, йўқ, ўтиб кетди. Бу ҳам худди шунга ўхшаган технология, вақтинчалик бу ҳамма нарса ўтиб кетади. Демак, яшасин илмий техникавий прогресс. Албатта. Бундан 3 йил олдин мен ўз онлайн видео кундалигимни бошлаган эдим YouTube'da. Qaysi davlatlarga borayotgan bo'lsam, o'sha yerlarning qiziqarli joylarini video qilib va o'shalar to'g'risida gapirib berishga harakat qilardim. Qolaversa, qiziqarli insonlar, mashhur insonlar bilan ko'rishganlarimni aynan suhbat tarzida videoga olib, ushbu YouTube platformasiga men joylashtirgan edim. Xabarim ham yo'q edi, ushbu kasbning nomi blogerlik ekan. Keyinchalik bu kanal rivojlanib ketdi va hozirgi kunda 200 mingdan ortiq obunachilar bor. Shu kunlarda men YouTube'da sizning kanalingizni ham ko'rib qoldim. Adashmasam, nomi Mr. Hoppa.
Bu kanalda ben juda zor videolarni ko'rdim. Bunaqa tepalikda siz bemalol qo'rqmasdan kasbdoshlaringiz bilan ishlab o'z mahoratingizni ko'rsatyapsiz har bir video orqali. Aytingchi, ushbu kanalning eng asosiy maqsadi nimadan? Asosiy maqsadi xuddi sizning maqsadingizga o'xshagan kundalik video olib qo'yish bo'lgan boshida. Chunki oilamiz safarda yuramiz. Qayerda nima ish qilib yuribmiz, ular bemalol ko'rishni sog'inganda kirib ko'rish uchun ochilgan narsa edi. Undan keyin xuddi siz aytgandek bitta ikkitadan obunachilar ko'payib boshladi va bu narsaga juda ham qiziqib qoldik. Bizning kanalimizda ataylab bir postanovka yo'q. Ishimizda bo'layotgan narsalarni qiyinchilikmi, yaxshimi, xursandchilikmi hammasini videoga olib qo'yamiz. Shunga harakat qilyapmiz. Agar ruxsat bersangiz bizning obunachilarda sizning kanalingizga qiziqish bo'lsa, mana shu videoning tagida men Mr. Hoppa kanaliga ssilkasini qoldiraman va ushbu video tugagan paytda ham mana shu tomonda, demak, Mr. Hoppa kanaliga ssilka turadi. U orqali ham sizlar kirib mana shu eksklyuziv videolarni, shunaqa yuqorida tepalikda olingan videolarni tomosha qilishingiz mumkin va ushbu kanalga ham albatta obuna bo'lasizlar degan umiddaman. Sirojniki, sizga katta rahmat. Xudo xolisi yana yaxshi kunlarda ko'rish nasib qilsin. Sizga sog'lik, salomatlik, oilangizga xotirjamlik, ehtiyotkorlik, hayotiy hamohanglik va hamisha shunaqa kuchaqchaq va yaxshi kayfiyatda bo'lishingizni men sizga tilab qolaman. Rahmat Otabek, sizlarga ham kelganingizga rahmat, ishlaringizga omad. O'zbekistonga borsangiz, hamma o'zimizniklarga salom aytasiz. Xo'p bo'ladi. Agarda yo'lingiz New Yorkga tushib qolsa, albatta xabar bering. Bir piyola choy bera olmasak ham, lekin bir bokal Starbucks berishga tayyormiz. Albatta. Salomat bo'ling, yaxshilik ko'rishaylik. Qadrli do'stlar, ushbu video orqali biz 5G mobil internet aloqasini tezligi bilan bog'liq eng qiziqarli faktlarini bilib oldik. Xo'sh, savol tug'iladi. 6-chi avlod tezligi qachon paydo bo'lar ekan? Ushbu savolga javobni allaqachon Finlandiyaning Oulu universitetining injenerlari berib bo'lishgan. Ularning fikrlariga qaraganda, bunday tezlik roparosa 8 yildan keyin paydo bo'ladi va uning nomi 6G Genesis bo'ladi. O'sha paytda internetning tezligi teragertslar orqali o'lchanadi va uning tarkibida sunniy aql bo'ladi. Mana shunday gaplar. Hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Faqat iltimos, dislike bilan adashtirmagan holda. Eslatib o'taman, biz yangi kanallar ochdik. Mr. Otabek Times. Ushbu kanalda siz ijodimning ilk namunalarini va premyeralarni tomosha qilishingiz mumkin va ikkinchi kanal bu Mr. Otabek Interview. Ushbu kanalda esa siz eng eksklyuziv intervyularni tomosha qilishingiz mumkin. Agarda kanallarimizga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe deb yozilgan. Uni oldida qo'ng'iroqcha ham bor. O'sha qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham dirdim, Mr. Otabek TV kanalida va Amerika Qo'shma Shtatlarining Maryland shtatidagi Frederick shahrida ko'rishganda, ko'rishguncha.